Vatan. Bu xaritada chizilgan chiziq emas. U yurakda urib turgan vijdondir. Uni himoya qilish qurol ko'rsatishdangina iborat emas, balki tinch tunlar, osoyishta tonglar, bolalarning beg'ubor kulgusi uchun mas'uliyatni yelkaga olishdir. Bugun yurtimiz osmoni musaffo bo'lsa, chegaralarimiz sokin bo'lsa, bilamizki, kimningdir bedor kechasi, kimningdir sadoqati, kimningdir mag'rur va mardonavor xizmatlari mujassam bu osoyishtalik ortida. Vatan himoyachilari balandparvoz so'zlarni emas, amaliy fidoyilikni tanlagan insonlardir. Ular qasamyodga emas, qalbiga sodiq, ona xalqiga sodiq. Vatanga sadoqat tuyg'usi esa kasb emas, qasamyodga aylangan hayot yo'lidir. Sizlar tunu kun osoyishtaligimiz posboni bo'lib, tinchligimizni qo'riqlaysiz. Mas'uliyat va intizomni sha'n darajasiga ko'targan insonlarsiz. Har bir xizmat kuningiz vatanning buguni va ertasi uchun berilgan va'dadir. Sizlarning qat'iyatingiz yurt tayanchi, fidoyiligingiz xalq ishonchi, sadoqatingiz mustaqilligimiz kafolatidir. Shu ulug' kunda sizlarga mustahkam iroda, bardavom sog'lik, xizmatda yuksalish va ulkan zafarlar tilaymiz. Saflaringiz siyraklashmasin, sharafingiz doimo baland bo'lsin. Vatan siz bilan hamisha faxrlanadi. Bayramingiz muborak bo'lsin. Vatan tinchligini o'ylab erta kech hushyor, ziyrak turar yurtning o'g'loni. Tongdan tunga qadar orom bilmas hech, o'z burchiga sodiq yurtning qalqoni. Boshin mag'rur tutar, ayamas jonni, mard, jasur o'g'loni O'zbekistonni. Tinch orom olamiz tunlar siz sabab. Uyqusiz tunlarni tongga ulaysiz. Bir faxr tuyar qalb sizlarga qarab, xalqqa tinchlik, omonliklar tilaysiz. Onalarning mudom duoda joni, sizlar mard va jasur o'zbek o'g'loni. Yana bir bor bayramingiz muborak bo'lsin. Sizlarga cheksiz hurmat va ehtirom bilan shoira Nasiba Dilroz.